Cho'lpon ko'zlaridan yorishgan shuur, Porlarkan yurtimning yorug' ko'kida. Men ilhom qanotga bog'lab tafakkur, Ilk bor parvoz qildim sharq yulduzida. Men ilk bor Navoiy tushida ko'rgan daholar davrasin sen bilan kezdim. Men ilk bor yelkamga mehrla qo'ygan Oybek qo'llarining taftini sezdim. Sen ilk bor hayotning shirinu achchiq sharobin men bilan teng ko'rding baham. Men ham goh zamonning zulmidan qochib, sening eshigingga suyandim arang. Ha, men sen tufayli topib kuy jarang, shoir deb ataldim o'zbek elimda. Kibor kimsalarning ko'ziga qarab, dangal she'rlar aytdim sening tilingda. Bugun esa seni qutlab yoningda tilak tilarkanman, yoshlandi ko'zim. Toki sen porlasang yurt osmonida, so'nmagay mening ham tole yulduzim. Nasrullo Ergash "Erk turkulari" kitobidan.